Birinci o'rganadigan suramız bugün demek Jin surası. Jin surası Mekke'de nazil bo'lgan uzun mufassal suralardan sanaladi. Amr bilan boshlangan, ya'ni buyruq bilan boshlangan. Nazil bo'lish tartib raqamiga ko'ra u 40-chi sura, mushafdagi tartib raqami 72. Sura mushafda Rabb arası 2 sahifaga joylashgan. Oyatlari 28 ta, kalimalari 285 ta, harflar adadi 10096 ta. 29-chi juzning 11-chi, 12-chi sahifalarida keladi. Suraning asosiy nomi Jin surasi. Chunki bu surada jinlar haqida so'z ketadi va jinlarning iymon keltirganlari, ularning ichida mu'min kofirlari bo'lishi, jinlarning tillaridan zikr qilingan. Suraning ikkinchi nomi Qul Uhiya. Qul Uhiya surasi desa ham shu. Mana shu sura tushuniladi. Suraning fazilati borasida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Vasila ibn Asqa radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadislarida mufassal bilan men oldingi payg'ambarlardan ustun qilindim, fazilatli qilindim degan hadislarini eslashimiz mumkin. Shuningdek Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytganlarki, har bir narsaning mag'zi bo'ladi, negizi bo'ladi. Ana shundoq mag'zi eng markaziy nuqtasi, eng markaziy qismi bu Qur'onning markaziy qismi, ya'ni mag'zi mufassal deganlar. Mufassal suralar mana shu Hujurat, Qofdan pastdagi suralar mana shu suralardan biri o'laroq ushbu ta'riflarga Qul Uhiya surasi ham dohil bo'ladi. Suraning xususiyatlari borasida aytishimiz mumkinki, Qur'on Karimdagi suralarning boshlanishi turlicha. Muqattaat bilan boshlangan suralar bor, hamd bilan boshlangan suralar bor, tasbih bilan, sano bilan boshlangan suralar bor. Shular orasida yana bir turkum suralar bor. Ular buyruq fe'li bilan boshlangan. Buyruq. Buyruq fe'li bilan boshlangan suralarning barchasi Makki suralar. Ularning adadi jami bo'lib 6 ta. 6 ta sura buyruq bilan boshlangan, amr bilan boshlangan. Shulardan 4-tasi 4-tasi nima pastda qul huvalloh qulyalar keladi, chor qul. 5-inchisi mana bu Qul Uhiya surasi. Shu 5-ta sura qul, ayt degan buyruq bilan boshlangan. Qur'onda endi qul degan buyruq ko'p keladi, lekin suraning boshida kelishi faqat shu 5-ta surada. Jin surasida keyin pastda chor qulda, qulya, qul huvalloh, falaq va nas suralarida. Hop, endi yana iqro bilan boshlar. Iqro ham buyruq hisoblanadi. Sabbih isma robbikal a'la, bu ham buyruq fe'li bilan boshlangan suralardan sanaladi, lekin u tasbihlarga qo'shiladi. Sabbih isma. Mujarrad shundoq buyruqni o'zi bilan boshlangan deganlari bu qul huvalloh bilan 4 ta chor qul va iqro hisoblanadi. Bularning hammasi Makki suralar sanaladi. Suraning xususiyati shuki, jin degan mana shu maxluqot bilan nomlangan sura. Ya'ni bu surada yoritilgan jin haqidagi hikoyalar, e'tiqod masalalari boshqa biror surada uchramaydi. Suraning nozil bo'lishi sababi xususida Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilganlar, hadis rivoyat qilganlar. Nabiy alayhissalotu vassalom Ukoz bozori tomonga ashablari bilan, bir toifa ashablari bilan yo'lga chiqdilar. Va mana shu paytlarda Qur'on vahiylari nozil bo'lib turgan kezlarda jinlar osmon xabarlaridan to'sib qo'yilgan edi. Ular buning sababini bilish uchun dunyo kezishga qaror qildilar. Guruh-guruh bo'lib, nimaga osmon xabarlaridan biz to'silib qoldik degan savolga javob istab harakatga tushdilar. Mana shu joyda mana shu gapni ko'p eshitganmiz, to'g'rimi? Qur'on nozil bo'la boshlagandan keyin jinlarning g'ayb olamiga quloq tutishiga to'sqinlik kuchaydi,
to'sqinlik kuchaydi emas, tugal bo'ldi. Ular umuman aralasha olmay qoldi, farishtalarning gapini eshita olmay qoldi. Nega shunday bo'lgan? Nega Qur'on nozil bo'la boshlagandan keyin jinlar g'ayb olamiga haliga borib quloq tutishlariga yo'l qo'yilmagan, ularni quvilgan. Bo'lgan. Formula aloqada bo'lgan. Xo'p, Qur'on nozil bo'lsa, formulalarni ish yuraversa nima ma'nolik bor? Mana Qul-Uhiyya surasida ham keladi. Boshqa oyatlarda ham taboriyda ham keladi. Rujuma lish-shayatin. Biz yulduzlarni shaytonlarga tosh qildik degan. Qul-Uhiyya surasida keladi, Vassofot surasida keladi. Yo, u endi jinlarni man qilish hodisasi. Lekin shuning sababi nima? Qur'onning muhofazasi. Qur'onning g'ayb olamidan shahodat olamiga, o insoniyatga nozil bo'lish boshlanishi bilan g'ayb olami bilan, g'ayb olam bilan aloqalar nihoyatda cheklanib, muhofaza kuchaytirilgan. To'yinki Qur'onning muhofazasi tugal bo'lishi Qur'onning sharafi uchun. Qur'onning sharafi va uning muhofazasini kuchaytirish ma'nosida jinlar g'ayb olamiga daxl qila olmaydigan qilib qo'yilgan. Vahiyni faqat farishtalar muhofazasida olib chiqqan. Mana An'om surasida Rasululloh akram alayhis solatu vasallam aytganlar, 70 ming farishta osmondan yergacha zanjir bo'lib muhofaza qilib olib tushdi, uni nima qilib olib tushdi deganlar. O'zi Jabroil alayhissalom vahiyni olib tushyapti. Amin. U kishiga birovni kuchi yetmaydi, u vahiyni u kishidan tortib olishga. Lekin yana ham muhofazani kuchaytirish va Qur'onni sharafiga 70 ming farishta An'om surasini olib tushdi, osmondan yergacha zanjir bo'lib halqa yo'li bo'lib kuzatdi. Mana bular hammasi jinlarning man qilinishi, hammasi Qur'onning muhofazasi uchun va uning sharafiga bo'lgan. Ana shunday bo'ldi, keyin jinlar aylanib yurishganida bir to'da jinlar dedi Ibn Abbos roziyallohu anhu, Rasululloh akram alayhissalotu vassalom nahla degan joyda bomdod namozi o'qiyotgan paytlarida ana shunda ular Rasululloh akram alayhissalotu vassalomning qiroatlariga guvoh bo'lib qolishdi. Ular bir guruhi endi Nasibindan kelayotgan jinlar bo'lgan bular. Nasibin hozir Turkiyadagi joy, qadimgi shaharlardan hisoblanadi. U joylar u vaqtlarda nasroniy diniga e'tiqod qiladigan bo'lgan, oldingi samoviy dinlarni hammasidan xabardor bo'lgan u Nasibindagi odamlar. Ular o'shadagi jinlar ekan. Ular Rasululloh akram alayhissalotu vassalom Ukoz tomonga ketyotib, Ukoz bozorini bilasizlar, endi Makkadagi eng mashhur bozorlardan bo'lgan. U bozorga tomon Rasululloh akram alayhissalom demak kechasi yo'lga chiqqan ekanlar. Yo'lda to'xtab, saharda bomdodni o'qiyaptilar. Mana shu paytda ular Qur'onni Rasululloh akram alayhissalotu vassalomning namozdagi qiroatlarini eshitib qolishdi. Keyin to'xtanglar, ansitu, to'xtanglar, eshitaylik deb bir-birlarini to'xtatishib quloq solishdi. Ular Qur'onni eshitib turib, ha, biz bilan osmonni o'rtasini to'sgan narsa mana shu. Mana shu yangilik bo'ldi. Biz Qur'on nozil bo'lganini bilmagan ekanmiz. Mana endi bildik. Demak, mana shu bizni demak osmondan to'sgan ekan, deyishdi. Mana shu paytda jinlar demak Qur'onning nozil bo'lgani haqida bexabar ekan o'zi. Rasululloh akram alayhissalotu vassalom insonlarga ham jinlarga ham payg'ambar edilar. Lekin u jinlarning aksari hali Qur'ondan bexabar. Alloh subhanahu va taolo iroda qildiki, Makka mushriklari Rasululloh akram alayhissalotu vassalomni inkor qilib, u kishidan Qur'onni qabul qilmay turgan bir paytda jinlarni Qur'on eshitishga yo'lladi. Haligi hodisalar hammasi Allohning irodasi bilan borib, ular Qur'onni eshitdi-yu, darhol Qur'onga ular nima bo'ldi? Quloq tutishdi. O'shuning uchun Qur'on Qul-Uhiyya surasida istama'a, ya'ni tinglashdi deb keladi. Ya'ni ular Qur'onni oddiy eshitib ketishmadi, istama'a, tinglashdi. Va ular Qur'on haqida o'zlarining so'zlarini aytishdi. Biz ajoyib Qur'on eshitdik, undoq-bundoq deb aytishdi. Mana shu ularning so'zlari va qavmlariga borib aytgan gaplari bir qism Ahqof surasida zikr qilingan edi. Qul-Uhiyya surasida esa mana shu holat batafsilroq bayon qilinadi.
Nahla Makka bilan Toif o'rtasidagi joy ekan. Nahla degan joy Makka bilan Toif o'rtasidagi joy hisoblanadi, deydilar. Asarshunos olimlarimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Yahdi ila ar-rushdi fa'amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Ayt, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Menga shunday vahiy qilindi. Jinlardan bir nechtasi ular Qur'onga quloq solishdi. Va aytishdiki, faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Biz ajoyib bir Qur'onni eshitdik, deyshtdi. Yahdi ila rushd. U to'g'ri yo'lga hidoyat qilar ekan u. Biz unga iymon keltirdik. Va biz Rabbimizga hech kimni shirk keltirmaymiz, deyshtdi. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. ربمز نين أزمات نهاية بيك. وما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وين حطنا حميق بلس حميق. بو آيات لرن أولر بو جاب لرن أولر أي شيء أولر ديمك رسول الله صلى الله عليه وسلم نين قراءات لرد أقول جن آيات لرن شو معنى لرن أنجل جن شو خلاصة لرن أليش جن. وأولر إيش تبلا أنجل إيمان كيلش جن. Ana o Mekke müşriklerinin adamları gökşep, onlar Kur'an'ını muhakeme kılıp, onu müteassibli kılıp özünü butları gibi. Bu ne kadar kılışmak? İzlesek, Ar-Rahman suresinde Resulullah Ekrem aleyhissalatu vesselam etkendiler. Ciller sizlere oku bergenimde Ar-Rahman'ı sizlerden yakışı cevap kaytargen. Onlar Rabbimizin hiç kaysa nimetini biz inkar kımıyımız, ya Rab, deyişken idi. Doğru mu? Bu yerda ham Qur'on-i Kerim ana shu narsaga urg'u beryapti. Insonlar ko'p narsani sizlar shaytonga to'ngasizlar. Shaytonlar jinlardan bo'ladi. Shaytonga to'ngasizlar ey insonlar. Lekin jinlar ichida mana bunaqalari bor. Sizlar yillab Qur'onga iymon keltirmay cho'zib yurgan payt yillarda ular bir eshitib oq iymon keltirgan. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بزنا ichimizdagi espastlar Alloh haqida nohaq gaplarni gapiradi. Alloh subhanahu va taologa noloyiq gaplarni kim gapiradi desa espastlar gapiradi. وأن ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. Biz o'yladikki inson ham jin ham Alloh haqida yolg'on gapni gapirishga jur'at qilmasa kerak deb o'ylardik. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Insonlardan ba'zi kishilar jinlarni ba'zi birlardan pushtipanoh so'raydilar. Ularga sig'inib, ularga talpinadilar. Va jinlar ularni gunoh va xorligini ziyoda qiladi. Mana shu joyda biz bugungi kunimizga bir nazar solib qo'yamiz. Jin haqidagi ma'lumotlar, jinlar haqidagi tushunchalarga bir to'xtalib o'tamiz. Keyingi oyatlarda Alloh subhanahu va taolo jinlarning nomidan va anna minnal muslimuna va minnal qositun. Biz ichimizda musulmonlar ham bor va adashganlar ham bor. Faman aslama fa ulaika taharru rashada. Kim musulmon bo'lsa, u to'g'rilikni topibdi. Va anna minnal muslim va anna minna solihun va minna dun zalik. Bizning ichimizda solihlar ham bor, unaqa emaslar ham bor, undan mundoroqlar ham bor. Mana shu gaplarni jinlar aytgan hammasini. Bu gaplar jinlarni og'zidan aytilgani nimaga? Chunki sizga agar masalan g'ayb olami haqida sizga birov xabar beryapti. Aytaylik, ruh olami haqida sizga siz tirik odamdan eshityapsiz. Tirik odamdan eshitganingizda siz o'ylaysizki, endi bu odam ruh olamiga borib kelmagan-ku, tirik odam-ku. Qayerdan olgan ekan, boshqa ekan degan fikrga kelishingiz mumkin. Jin ham shunaqa. Jin haqida gap, jin haqidagi gap ham u siz bilan biz gapirsak, jin olamini ko'rmagan odamlar gapirsak, u biz naql qilayotgan bo'lamiz. Lekin o'sha olamning vakili gapirsa-chi?
bitta ruh sizga ko'rinib gapirsa, jin sizga kelib gapirsa, unda siz unga siz boshqacha ishonasiz. U vakil kelib gapiryapti. Qur'on jin haqidagi ma'lumotlarni Alloh subhanahu va taolo jinlarning tilidan gapirtirishi, gap hikoya qilishi ularga bo'lgan ular mana ularning haqidagi gaplarga, Qur'on oyatlarga ishonchni oshirish uslubi bu. Bo'lmasa Alloh subhanahu va taolo aytsa bo'lardi, jinlarning musulmoni bor, yaxshisi bor, yomoni bor deb hikoya qilsa ham bo'lardi. Yo'q. Qur'on uslubiyati betakror. Ba'zi bir xabarlarni Alloh o'zi aytadi. Ba'zi bir xabarlarni g'ayb olamidan, farishtalarning tili bilan aytadi. Dindagi ba'zi bir ahkom, ba'zi bir odoblarni payg'ambarlarning tili bilan aytadi. İnsonlarning tabiatidagi ba'zi bir mushkulliklar, ba'zi bir yomon illatlarni kofir qavmlarning tili bilan hikoya qiladi. Xuddi shuni singari jinlar haqidagi haqiqiy musulmon e'tiqodi qanday bo'lish kerak? Jinlar olamining haqiqati nima? Buni jin olami bizga g'ayb olam bo'lgani uchun Qur'on ularni o'zining tili bilan aytgan ating. To'yinki tinglovchilar ishonishga, demak, yaxshiroq rag'bat qilsin. Osonroq hazm qilsin uchun. Jinlar undog'ida bundog'ida degandan ko'ra bitta jinlar kelib o'z gapirib beryapti sizga go'yo. Alloh albatta rost so'z deydi. Demak, jinlarning tilidan bizga naql qilyapti. Bu jinlarning bori shu. Shuning uchun jin haqidagi e'tiqodni Quluhiyya surasi, mana jin surasi, jin haqidagi e'tiqodni to'g'rilovchi va uni musulmonning qalbida o'rnashtiruvchi sura hisoblanadi. Jinlar haqida odamlar bo'lar bo'lmas gaplarni o'sha vaqtlarda ham gapirib yurishar edi. Hozir ham gapirishaveradi. Shuncha oyat nozil bo'lgan, jin haqida hamma haqiqatlar aytilgan. Lekin hozir ham bo'lar bo'lmas gaplar uchraydi. Haqiqiy e'tiqod, to'g'ri e'tiqod esa jin haqida va islom e'tiqodi eng tugal ko'rinishda Quluhiyya surasida kelgan. Ba'zi tafsilotlar endi boshqa hadislarda ham uchraydi, lekin Quluhiyya surasidagi ma'lumotlar jin haqida eng muhim ma'lumotlar va eng asos ma'lumotlar hisoblanadi. Jin o'zi nima degani? Jin pardalangan degani. Pardalan ko'rinmaydigan degani. Jannat jannat. Daraxt ko'pligidan ichiga kirgan odam ko'rinmay qolganidan jannat deyiladi. O'zagi bitta, jin bilan jannatning o'zagi bitta. Bitta o'zakdan olingan. Arablar shu bog' hali ser daraxt bog'ga odam kirsa yo'q bo'ladi-ku, ko'rinmay qoladi-ku. O'shuning uchun bog'ni jannat degan. A jannatning jannat deyilishi ham ser daraxt bo'lganidan. Uning jannatning boshqa nomlari ham jannatga ta'rif. Naim masalan, yana boshqa ma'va va hokazo, u boshqa nomlari ham jannatning ta'rif, uni tavsiflab beradi. Biz odatda nomini eshitib ketaveramiz. Aslida nom haqiqatni anglatadi. Alloh subhanahu va taolo odamga biz narsalarning nomini o'rgatdik degan-ku. U nomini o'rgatganda uni haqiqatini ham o'rgatgan. Mohiyatini ham anglatgan. Ana shuning uchun u ilm bo'lgan. Quruq ismlarni o'zi ilm bo'lmaydi. Siz bir narsani ismini bilasiz, u haqida hech narsani bilmaysiz. Masalan, u ilm bo'lmaydi. Masalan, aytaylik, oddiy odamning ismi Akmaljon. Lekin siz Akmaljon degan odamni ko'rmagansiz. Sizda u Akmaljon degan ismdan hech qanaqa sizda ilm hosil bo'lmaydi. Endi Akmaljon degan bitta qarindoshingiz, Ahmadjon degan bitta o'shningizni haqida sizda ma'lumot bor. Endi Ahmadjon desa, sizda endi hali nimadir ilm bor o shaxs haqida. Hatto ismni o'zida ilm bo'lmaydi. Odam alayhissalomga ismlar o'rgatilgan, unda demak ortidan ilm ham bo'lgan. Jin sözü demek görünmeydigan degani. Çünkü insanlarga jinler görünmeydi. Jinler insanlardan oldin yaralgan edi. Vel cenne halaknahu min qablu min naris samum. Allah Hicr suresinde aytgan, biz insanlardan oldin jinlerini yaratgan edik, ottan yaratilgan. Ular otning sho'lasidan yaratilgan. Yonib turgan otdan emas, uchkanidan yaratilgan. Endi Alloh subhanahu va taoloning o'zining qudrati bu. Xolasa o'tdan yaratadi, xolasa nurdan yaratadi xohlagan mahluqini. Chunki hammasini borliqda o'sha o'tni ham, nurni ham o'zi yaratgan. Insonni tuproqdan yaratgan. Jinlar insonlardan oldin yashagan paytda ular buzg'unchiligini ko'paytirib yuborishgan va fasod yer yuzida fasod qilgan uchun Alloh ularning imkoniyatini cheklab qo'ygan. Ular mana hozir ba'zi bir odamlar aytib qoladi, biz uyimizdan shunaqa bir jin ushal jin ullasgan bizga azor berdi, keyin gapirdi deydi. Biz 5000 yildan beri shu yerda yashardik, falon ming yildan beri shu yerda yashardik, senlar yo'q eding vaqtda.
degan gaplarni ba'zi yillar odamlarga aytgan hikoyalar nimalarda keladi, odamlarni hayotida uchraydi. Bular shunaqa uzoq yildan oldindan bo'lgan, lekin Alloh subhanahu va taolo yer yuzida hukmronligini ulardan olib insoniyatga bergan. Shuning uchun ular hasad qilgan. Shayton hasad qilgani u ham jindan edi. U ibodat qildi, boshqa qildi, lekin kibr bilan ibodat qilardi. Uning ibodati qabul bo'lmadi, u odamga sajda qilmay kibr qildi va la'natlandi va uning jamoasi ham endi yer yuzida imkoniyati cheklanib qoldi. Endi ularning ishi shu bo'ldiki, endi ular yangi merosxo'r, yer yuziga yangi merosxo'r bo'lgan xalq. Banu odamga dushmanlik qilishni ular qasd qilishdi. Va mana shu qasdda ularning yomonlari hozirgacha harakatda. Ular shaytonlar deyiladi. Sura Karimada ma'nolardan xulosa qilib aytiladiki, jinlar demak ana shundoq. Insonlardan oldin yaralgan, lekin ularning ichida hozirgacha mu'min kofiri bor, lekin kofiri ko'p bo'ladi. Kofir murtaligi bevoshi ko'p bo'ladi, chunki ular tabiatan shunaqa. Ularning yaratilishi o'tga o'zi. Shu ham endi balki ta'sir qilsa kerak, lekin u sinovdan o'ta olmagan ular ko'pi. Lekin hozirda ham ularning musulmoni bor. Rasul akram alayhisolatu vasallamning davrlarida juda ko'p jinlar musulmon bo'lgan. Va hozirgacha ana shundoq ularning ichida solihi bor va nosolihlari bor. Ular aytayaptiki, "Va bizning ichimizda" deyapti. Jinlarning ichida ham Allohga shirk keltiradigani bor. Ular espaslar bo'ladi deyapti. Haqiqiy esli, aqli xushu joydalarimiz biz Allohga shirk keltirmaymiz. Sizlar jinlarga to'nga urasizlar hamma narsani. Lekin bizda ham jasurlarchalik emas. Sizlar o'ylaganchalik emas. Bizda ham yaxshilarimiz bor. Yomonlarimiz ham bor. Va biz Alloh hamma narsaga qodir, Alloh hech narsaga ojiz emas deb ishonamiz. Va yana biz yana osmonga ko'tarilganimizda biz uchqunlarga ro'para bo'lyapmiz. Bu gaplarni jinlar nega aytayapti? Chunki odamlar, jinlar hamma g'aybni biladi degan e'tiqodda edi. O'sha e'tiqodning ziddiga jinlar o'zi aytayaptiki, biz osmonga ko'tarilib, g'aybni bilmoqchi bo'lsak, bizni toshvaran qilyapti yulduz bilan. Toshvaran qilishyapti, biz xabarlarni yaxshi ola olmayapmiz. Bila olmayapmiz xabarlarni, deb jinlar o'z tili bilan aytayapti. Demak, jinlardan odamlar aytdi deb aytgan gaplarning ko'pi yolg'on bo'ladi. Aksari yolg'on bo'ladi. Yana aytayaptiki, "Wa annahu kana rijalun minal ins ya'uduna bi rijalin minal jin fazaduhum ruhaqa." Ba'zi bir odamlar jinlardan panoh so'raydi. Jinlarga sig'inadi, talpinadi. Jinlar esa ularning xorligini ziyoda qiladi. Shuning uchun u bu yerda bu oyatdan tushuniladigan ma'no shuki, mufassirlarimiz aytadi. Jinlarni siz qanchalar katta kuchli fahmlasiz, uning sizga g'alabasi shuncha ko'payadi. Sizni boshqaruvi sizga ta'siri shuncha kuchayadi. Shuning uchun jin kirib opti degan gapni ko'p yoymaslik kerak. Ba'zi bir kishilar juda jinparast bo'lib ketadi, jinshunos bo'lib. Keyin jin kirsa u bo'ladi, bu bo'ladi, anaqa bo'ladi. Har narsaga sizga jin kirib opti deyaveradi. Odamlar ham shunaqa vasvasaga tushib qo'yan. Keladi, ko'pchilik keladi-da shu ko'nim g'alati bo'lyapti, jin tegmaganmikan. Kechasi uxlamayapman, jin tegmaganmikan. Qonim og'riyapti, jin tegmaganmikan. Sochimga oq tushdi, jin tegmagan, jindanmasmikan. Mana shunaqa bo'lib ketdi. Bu narsada, bu ustozimiz Shayx Hazratlar rahmatullohi alayh jin kirmaydi derdilar. Nega? Hazratdan biz shuni ta'kidlab so'raganmiz. Hazrat aytganlarki, oldingi ulamolarimiz Qur'on hadisda jin kirdi degan gap asli ishlamagan, balki jin tegdi degan. Masul jin bor. Qur'onda ham bor, hadisda ham bor. Jin tegdi bilan jin kirdi ikkalasi bitta hodisaga aytilayotgan gap o'zi asli, maqsad bitta. Lekin kirdi bilan tegdini orasida nima farq bor desa, odamning tushunchasida farq bor. Kirdi desa siz taslimiyatingiz ko'payadi. Sizga jin tegibdi degandan ko'ra sizga jin kirib olibdi desa, siz unga ko'proq taslim bo'lasiz. To'g'rimi? Tegish tashqaridan bo'ladi. Kirish u ichingizdan bo'ladi. O'sha mana shu so'zni ishlatishdi bu olimlarimizning hushyorligiki. Endi ba'zi olimlar kirdi deganini ham ishlatgan. Lekin ustoz rahmatullohi alayhining
tanlovlari shu ediki, shu kirdi desek odamlarning vahimasi ko'payib ketyapti. O'zi bitta hodisa. O'sha insonga jinning ta'siri, tamom, assalom, sog'ligiga, ruhiyatiga dur ta'siri. Lekin shuni kirdi desiz, kasalning nimasi kuchayadi. Ta'siri, ta'sirlanish kuchayadi. Uning taslimiyati kuchayadi, ko'proq taslim bo'ladi. Ichimga kirib egallab olgan, endi men hech narsa qila olmayman. Bahonasi ham kuchayadi. Ba'zi bir mutahamlar bor, yotib olgan. Bittasi bor, borib bittasi bor edi Anjonda. Yotibapti uyda ishlamasdan, xotinga aytarkan, bor ishlab pul topib derkan. Menga jin tekkan ko'chaga chiqishim mumkin emas derkan. Mana shunaqa vahimachi yolg'onchilar ham bor. Ham yo'qda jinga tunga oladigan. Shuning uchun jin tegishi bor. Jin kirishini hazrat yo'q dedilar-ku desa, hazrat jin kirdi deb aytmanglar dedilar. Ya'ni sizlar o'ylayotgan tamom egallab oldim ruhini o'rniga jin ishlayapti degan gap yo'q. Agar kirdi deganda sizlar uning ruhi o'chib, shunaqa gapni aytishgan shu jinshunoslarimiz. Uning ruhini o'chirib qo'yadi-da jin ishlaydi deydi. Bu gap yo'q, unga dalil yo'q deganlar. Lekin jinning ta'siri bormi desa, bor. Shuning uchun tegish desa to'g'ri bo'ladi deganlar. Kirish desa ko'p odam vahimaga tushadi va bir yo'li uning ruhi o'lib jin ishlayapti tanasida degan gapga urg'u berishadi. Bu noto'g'ri, chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda jinga hukmronlik bermadim degan. Illo ergashgan ergashadi, ya'ni ergashgan ta'sirlanadi. Jin endi jin bir yo'li jinni qilib qo'ysa, endi aqldan ozdirib qo'ysa, buni endi o'sha ta'sir kuchayib ketdi deb aytsa bo'ladi. Ba'zi bir mana kasalxonadagi jinni banisadagi jinnilarning ba'zi birlari rostmoni o'sha jindan bo'ladi. Endi aqliy zaiflik, ruhiy iztirob, mana shunga o'xshash holat yana boshqa kasalliklar ham. Jismoniy bo'ladi, ruhoniy bo'ladi. Jismoniy bo'lsa, jismoniy bo'lsa, unga jismoniy tabobat bilan, meditsina bilan davolash choralarini ko'rish kerak. Endi ruhoniy bo'lsa, endi u dam solish bilan, duo bilan bo'ladi, yana boshqa ishlar bilan bo'ladi. Jismoniyga ham, lekin Qur'on shifo bo'ladi. Qaysi ma'noda? Yengillatadi. Uning demak kasalning shifo bo'lishiga sabab bo'ladi, vasila bo'ladi, duo bo'ladi. Lekin ba'zi bir kishilar shunaqaki, mana miyada qaysidir tomirlarga qon yetmay qolgan. U doktorga borish kerak. Ruqya bilan ham davolanish kerak. Ayni vaqtda doktorga ham borish kerak. Shuning uchun Hazrat Umar roziyallohu anhu ni oldidan bir odamni bog'lab, zanjirlab olib o'tib ketishyapsa, qayqab ketyapsizlar buni debdilar. Desalar, shunaqa sal jinchalib qolibdi shekilli, shunga ruqyaga olib ketyapmiz desa, bir tabibga ham ko'rsatib qo'yinglar deganlar. Chunki kasalning sababi ikki xil. Jismoniy bo'lishi mumkin, ruhoniy. Jismda o'zgarish bo'lgan bo'lsa, u jismni o'ziga, demak, jismoniy ta'sir o'tkazish kerak, moddiy ta'sir o'tkazish kerak. Hozirgi kunda odamlar jin tekkan odam bilan ruqyachini qanday farqlaymiz deydi. Mana buni bir yoritib qo'yishimiz kerak. Ruqya o'qiydigan odam bilan jin bilan shug'ullanadigan odam orasida farq bo'ladi. Jin bilan shug'ullanadigan odamlar g'aybni gapiradi. Ya'ni o'zi bo'lmagan joydagi gaplarni gapiradi odatdan. Siz uyingizda qilgan ishingizni gapirib beradi. Endi u karomat yuzasidan bo'lishi mumkin. U valilarda bo'ladi, ular odatda dam solmaydi uni xodimlar. Karomat yuzasidan ba'zi bir murshidlar shogirdning uyida qilgan xatosini qalban bir sezadi. Alloh shuni bildiradi. Bu Allohga oson. Lekin dam solish bilan shug'ullanadigan odamlar uyingizdagi ishingizni, u naryoda bo'lgan hodisani aytsa, odatdan jinlar yordamida aytadi. Jinlar yordamida aytish qandoq bo'ladi? Yo o'zingizni og'zingizdan eshitib, atrofingizdan eshitib aytadi. Bu jinkashlarning odati shunaqaki, jinlar mana kelib xizmat qiladi-ku jinlar. Jinkashlarga xizmat qilganda jinlar ular bir-biridan doim xabardor bo'lib turadi. Hozir mana biz internetdan, Telegramdan sekund, soniyada xabar yo'llayapmiz bizga. U jinlar bir-biridan shunaqa xabardor bo'laveradi. Ularga masofa juda tez. Sulaymon alayhissalom ifritga Yaman degani qanchada olib kelasan desa, 10 yilda turguncha olib kelaman taxtni dedi, to'g'rimi? Ya'ni Yaman bilan Falastin o'rtasi u Arab yarim orolini u burchagi bilan janub bilan shimol bu. O'shani bir deguncha olib kelar ekan, shu masofani bosib o'tar ekan. O'shuning uchun ular xabardor, bir-biridan xabar olib yuradi.
Yamanları şeytanlar birbirine daim yardan verip yürüdü. Mesela bitesi falan falan bunu aldın ki bari iyilik dese, şunu eşitken cin, hani o şey cin, öz o şey falbının cinlerine haber verirdi. Falan caydan falancının oğlu pistancı, falancı adamın kızı falancı han köprak. Falancı han bana o tamam ki yoluna çıktı. Maksadı bu. Keyin yolda kirliyatıp gelbileşip gelseyiz, gelbilerinizi özüzge nispeten işletedi. Mesela bir bugün vakıya, ancak bir işhanada oğurluyu bugün. Oğurluyu bugün de, oğurluyu bugün de. İşhananın rehberleri güman kıyan. Sardar bir oğurluyan şekilde degen. Sardar mı, sardar mı, kimdir de mesela. Keyin bir de bahşiye bargen, bağırsa işçilerin içinde sardar degen bağır mı degen? Ha, öşe oğurluyan degen. Keyin gelip, sürüştürüp hareket kılsa sardar oğurmasını ki anı kopup çıkan. Yani o vakti işhanada o yok, ispatlanmagan. Bo'lmadi. Deb keyin bittasi aytgan undan ham kuchligi bittasi bor. U ham shunaqa jinkash. Ketdik. Endi unga ketayotganda endi ism o'zgargan. Ism Mahmudjon bo'lsa kerak. Borsa o'zi Mahmudjonni aytgan. Nega shundoq desa, ularning yo'ldagi gapidan u ilib olib o'ziga aytaveradi. Uni qandoq biladi? U jinlarga yetkazadi. Jinlar xabar beradi. Keyin odatdan jinkashlar ism so'raydi. İsim soruyordu, resim soruyordu. Bana bu, o şey cin bilen şugurlanadıklarının bilgisi hesaplanadı. Eğer sizden, benim düşünün ki benim var, deyse, isminiz ne dese, yani ki benim oğlum ağrı yaptı, kesel oğlu yaptı, yani ki isme sağlatmak mahşumun, kelin bedence, kalın mutfiyeti yaptı deyse, kelin egelle oğlu yaptı oğlumu deyse, ismini ne deydi? İsmini, atasının ismini soruyordu. Ne dese, öşe cinlerge öşe buyruk gerek. O öşünce karab işleydi. Cinler alama Allah'ı da bitti alam. Onların hem özüge yarışı kanuniyetleri var, muamele sırları var. Bu cinkeşler öşelerden bahabar buladı. Çünkü cinler özü ayıtadı bunu. Bundan kısayım bundan buladı, bundan kısayım bundan buladı. Falmırlar, onlar cinler arkayı birbirinden küreş edilen adamlar buladı. Cinler ise onlar öz Allah'ı da alam. Onlar hem birbirine dost, düşman buladı. Ana adamların arasında bazı bir kişiler ayette etliyordu ki, öşe cillerden yardım sorup şularga yükledi. Ciller ise onları harzar kıladı, ahmak kıladı. Bazı bir halatlarda mesela bir bugün vakıya bu. Bir de cinkeşini aldı ki barışken. O etken ki, hazır hem yerlerin çöntelerdeki pulunu men et verişim mümkün. Men taşkarıya çıkıp durur ama sana var yerlerdeki. Taşkarıya çıkan hem 5 kişi bugün, 5 ağızı hem çönteyden pulunu alıp sana gel. 4 ağızı, 4 ağızı sana gel. 5.'si çönteydeki pulu anak eken. O alıp sana gel. Ben sana meçhide gel. O kayıtıp girgen, 4 tane pulunu ayetken çönteydeki pulunu. Sizinki 580 som, sizinki 1200 som ayetken. Haliki sana gel, ayet alma gel. Çünkü onu cin bulalma gel. Çönteyden alıp sana gel için bulalma gel. Cinler bana şuna kalıp formüllerine yardım verirdi. Ular ki mana shunda shunga o'xshash ishlar bilan odamlarga ta'sir qilishi mumkin. Masalan, vasvasa bilan ta'sir qiladi. Bir yo'l egallab olish ma'nosida emas. Lekin asosan jinlar insonni ta'sirga tushib qolishiga sabablar nima bo'ladi? Asosan sabab insonning o'zida bo'ladi. Ya'ni inson gohida gunoh qiladi, gohida g'aflatda qoladi, nopok joylarda yurib qo'yadi. Mana shunaqa vaqtda u ta'sirga tushib qoladi. Juda ko'p bo'lib keladi. Mana yaqinda bittasi keldi. Ukam juda yaxshi yigit, yopsa-posa yigit edi deydi. Xorazmga ketyatib deydi, yo'lda tushib, yo'lda bavul qilgan. Tushib daraxtdagi bavul qilgan, mashinaga o'tirib, g'alat-g'alat gapirishni boshlagan jinni bo'lib qoldi hozir deyapti. Nima qilaylik? Dam soldiras boshqa iloji yo'q. U jismoniy kasal emas, aniq unik. Shuning uchun Rasul akram alayhissalotu vasallam har joyga bavul qilmanglar deganlar. Tezakka, suyakka ehtiyot bo'linglar, u birodarlaringlarning ulovlarining taomi deganlar. Mana bu narsalarga rioya qilib yurilsa, inshaalloh o'zi ziyon yetmaydi. Endi kimdir sizga dushmanlik qilishi mumkin va hokazo mumkin degan vasvasa ham juda xalq orasida ko'p yoyilgan. Ba'zi bir odamlar keladi, bir kambag'al odam keldi. Birov deyapti, sizga kimdir ziyon qilgan, siz dushmaningiz bor deyapti deydi. Men aytdimki, sizga kim dushman bo'lishi mumkin? Kim sizga düşman bo'lishi mumkin? Aytingchi, siz bir mansabingiz bo'lmasa,
Bu katta boyligingiz bo'lmasa birov hasad qiladigan. Nimasiga kim düşman bo'ladi? Desam bilmadim shunga o'zim ham hayronman. Bo'lmagan gap. Insonda jin shunaqa narsaki, insonning irodasi bilan ham yengilib qoladi. Bir kuni bittasi uyga kelsa, ukasining uyga kelsa, ukasining qizi chillasi chiqmagan kelin yuribdi ekan-da, sen nima qilib yuribsan bu yerda desa, uyga kira olmayapman. O'sh kelin bo'lib tushgan uyimga kira olmayapman. Nimaga desa, kirsam u o'layapman, bu o'layapman, bekor aytibsan, tur yur, ketdik deb. Yo'q deyishga qaramasdan olib boribdi. Kir, qaysi o'sha uy, sen uying, mana shu uy. Kir desa, yo'q kirmayman, u olaman, bu olaman deb yig'labdi. Kirasan debdi. Majburlab kirgizib olibdi. Shundoq kirgan ekan, yaxshi bo'ldi. Bo'ldi, keyin kirib yuraavergan. Gohida oddiy iroda bilan ham jin yengiladi. Sizga katta, sizga bir narsalarni katta qilib ko'rsatadi. Parvo qilmaslik kerak. Endi ana shunaqa ism so'raydigan, rasm so'raydigan, yana bir narsalarni so'rab, nimani olib keling, shakar olib keling, turpoq olib keling deydiganlar hammasi jinkash bo'ladi. Ularga borish mumkin emas. Eng kamida duo qabul bo'lmaydi. Bir necha kun bo'lmasa amallar xabada bo'ladi. Agar yana ham yomon holat bo'lsa, inson dindan ham chiqishi mumkin. Chunki ular g'aybdan gapirsa, g'aybga ishonib qo'ysa, u mumkin emas g'aybiy, ularning g'aybdan gapiga ishonish mumkin emas. Chunki ular hadisda keladi. Bitta g'aybni bilib olsa 99 ta yolg'onni qo'shib aytadi. Bilib qolishi mumkin, aylanib yurib dunyoni qayerdadir, nimanidir bilib qolishi mumkin. Shu bilan birga odatda jinlarning solihlari o'sha yomonlarga qarshi mu'minlarga yordam beradi. Bu ham bor. Ba'zida solih insonlarni solih jinlar muxlisi bo'lib qoladi. Keyin yomon jinlarni o'zlari yengib ham beradi. Eng asosiysi Qur'on Karimda keladi, insonning oldi orqasida farishtalar o'zi qo'riqlab yuradi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'onda jinlarning sehrning ta'sirini aytganda, ular Allohning iznisiz insonga zarar yetkaza olmaydi. Agar sizga zarar yetsa, Allohning izni bilan yetgan bo'ladi. Jindan bo'ladimi, boshqadan bo'ladimi? Uning muolajasi nima bo'ladi? Uning muolajasi duo, istig'for, Qur'on bilan bo'ladi. Eng zo'r ruqya ixlosni 1000 bitta o'qish hisoblanadi. O'zingiz o'qing-da. Mana shu har kim o'qisa bo'ladi. Mana shunaqa istirobga tushgan odam o'qisa juda foydasini biz men ko'p odamga aytganman. Juda ko'p odam foyda qilgan. Chilyosin bitta katta ruqya bo'lsa, yana bitta ruqya, endi chilyosinda hamma ham o'qilmaydi. Lekin qul huvallohni 1000 bitta ham o'qiy oladi. Bir qatorli sura yodlab olinsa İhlosni 1000 bitta o'qisa eng zo'r ruqya bo'ladi. Endi boshqa bir kishiga dam soldirsam-chi, u ham bo'ladi. U chunki ruqya o'qiydigan kishi faqat Qur'on o'qish kerak. Qasidalarni o'qib dam soladiganlar bor, ular qanaqa? Desa, qasidalarni o'qib dam soladiganlar agar salovat bo'lsa o'sha qasida bo'ladi. Salovatdan boshqa jinlar o'rgatgan qasidalar bo'lsa mumkin emas u. U yana jin bilan bog'lanish hisoblanadi. U o'shaqa qasida bilan yoki folbinlik bilan dam solib yaxshi qilsa agar bo'lishi mumkin u ham. U lekin bitta jinni yengish uchun yana bitta jin qo'shadi sizga. U borib jinga to'ladi hali odam. Keyin nima qiladi? Endi deydi, bo'yniga olmasangiz bo'lmaydi deydi. Bir oyoq ushab qoladi, qo'l ushab qoladi, keyin bo'yniga olmasa keyin ular mahkam ushab oladi. Nega shunday qiladi? Ular shayton-ku. Ular o'sha bitta odamni ushab, o'sha orqali boshqa insonlarni adashtirish payida bo'ladi. Bu bilan ular nimaga erishadi? Mana kamida duoingiz qabul bo'lmaydigan, amalingiz habada bo'ladigan musulmon bo'lasiz. Shu kerak. Jinlar, shaytonlar insonga shu qadar dushmanki, siz bitta uydan ikkinchi uyga nima uchundir kirdingiz. Shundoq kirdingiz, esingizdan chiqarib qo'ydingiz. Nimaga kirdim, deyapsizlar. Shunga ham xursand bo'ladi. Yo, jin shunga ham xursand bo'ladi. Shunchalik sizni ahmoq qilsa ham xursand bo'ladi. Shuning uchun ularni dushmanligi bor, lekin biz duo bilan himoyalanib yurishimiz kerak. Eng zo'r duolardan biri ertaman bomdoddan keyin va shomdan keyin la ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu mulku va lahu hamdu va ala kulli shay'in qodir. Iloji bo'lsa 100 ta, bo'lmasam 10 ta namozdan oyog'ini yoymasdan turib o'qish. Shomda ham farzdan keyin o'qiladi. Sunnatga turmasdan turib o'qib, keyin sunnatga turiladi. Bomdodda bomdod o'zi undan keyin sunnat yo'q. Oldin uni o'qib, keyin boshqa zikrlar qilinadi. Chunki boshqa zikrlarda siz oyog'ingizni yozib olishingiz mumkin. Hadisda oyog'ini yozmasdan degan gap ta'kidlangan, ya'ni joyidan qimirlamasdan degan ma'noda. Agar shuni qilinsa, degan Rasululloh akram alayhis solatu vasallam bo'ldi, kechayu kunduz u himoyada bo'ladi. Keyin Qur'on himoya qiladi. Uyda Qur'on o'qib turilsa, mana Baqara o'qilgan uyga shayton kirmaydi.
Ayetel hiç olmasa Ayetel Kürsi Ali İmran'ın Ayetel Kürsi'ni ve Amenna Resulü'nü okup duruş gerek üyede her günü. Daim Kur'an okup duruyan üyede inşallah cin şeytanga imkaniyet bulmuyordu. Şimdi bazı bir cin şeytan bazı bir cinler buladı münafık buladı. Ular Kur'an okuyorken beyette Kur'an'a Kur'an'dan mesela Kur'an'a nispeten ham o kafirler kafir cinler singari tasirlanmasdan biraz çidamliligi var ularda. Ular ham lekin ihlas bilan dua qilib Kur'an o'qishda davom etilsa ular ham yengiladi. Agar kishi mana jinchalish alomatini o'zida sezsa ruqya bilan shug'ullanadigan kishilarga murojaat qilish kerak. Ruqya o'qiyotgan kishi ihlas bilan o'qish shart. Va imkon qadar tahorat bilan bo'lish kerak. Va albatta xolis o'qishga niyat qilish kerak. Lekin ruqya uchun haq olsa bo'ladimi desa bo'ladi. Chunki sahobalar ham ruqya uchun haq olishgan va uni Rasululloh alayhissalom ma'qullaganlar. Ruqya o'qiydigan odam yo sunnati kelgan duoni o'qiydi yo Qur'on o'qiydi. Yoinki ba'zi bir tasavvuf mashoyixlari salovatlardan tuzgan yirtlari bor, o'shlarni o'qishi ham mumkin. Lekin tushunarsiz so'zlar bilan dam solish bo'lsa, u jinlarniki bo'ladi. Va bunday tushunarsiz so'zlar bilan dam solish odatda yahudiylarda bo'ladi. Yahudiylarda mana shunaqa tilsim so'zlar bor. Hozirgacha ishlatishadi, hozirgacha bor. Bizga ba'zi bir qori buvalarimiz uni ulardan eshitib yodlab olganlarini aytib bergan. Juda qiziq, tushunarsiz so'zlar. Lekin harflar. O'shda shunaqa tilsim so'zlar bilan jinlarga ta'sir o'tkazish bu jin olamining sirini folbunlarga jinlar o'zi sotgandan vujudga keladi. Buni qo'llash mumkin emas shariatda. Unga nisbatan faqat ruqya o'qiladi. Qur'onda kelmagan duoni o'qisa joizligiga dalil sifatida Shifo roziyallohu anhu adashmasam Rasululloh alayhissalotu vasallamga kelib aytganlar. Men dam solaman, ruqya o'qib turaman, duolar o'qiyman. Ya Rasululloh, mumkin emasmi deganda o'qib berchi deganlar. O'qiganda o'shanda ba'zi birlarini bularni o'qima deganlar. Ba'zi birlarini buni o'qiver deganlar. Ya'ni Allohumma robban nas atibil basga o'xshash shifo so'rab o'qiladigan duolarni Rasululloh alayhissalom bularni ruqya qilib o'qisa ham bo'ladi deganlar. Mana demak, ba'zan inson o'zi, ba'zi vali zotlar, masalan, mashoyixlar qaysidir salovatlarda foyda ko'rsa, qilsa, uni o'rganib qilsa bo'ladi. Lekin jinlardan o'rganilgan duo qasidalarini o'rganib bo'lmaydi. Ular odatda haligindek, demak, shaytonlarning hiylasi bo'ladi va shariatda nojoiz hisoblanadi. Rasululloh akram alayhissalotu vasallamga yahudiylar sehr qilganda, o'z zotiga sehr ta'sir qilishi, u Allohning izni bilan va Allohning demak, hikmati bilan bo'lgan. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam o'shandan qancha uni qaliga ta'sirlanganlar qaysi darajada bo'lgan? Shu bemor bo'lganlar biroz. Biroz holatlari og'ir nima kechgan. Haliga ravon odatda shijoatli bo'lgandilar, ha? O'sha shijoatlar susayib biroz yotib qolganlar. Shunda farishtalar kelib Jabroil menga alayhissalom. Ikkita farishta kelib deganlar, boshimda oyog'imda turib aytdi. Bunga sehr qilingan dedi. Falon quduqda bor, shu tugunni yechib tashlanglar deganlar. U Alloh subhanahu va taoloning hikmati izni bilan bo'lgan. Ya'ni Uzot alayhissalotu vasallamga zarar yetkazadigan darajada bo'lmagan u. Biroz faoliyatlarini susaytirishga harakat bo'lgan. Bu ham payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning misollarida sehrga muolaja qilishni yo'lini ko'rsatish bo'lgan. Hazrat Ali borib o'sha quduqni olib, haligi tugunni olib yechib, dam solishgan. Tugun bilan jinlarni bog'lash bu o'sha jinlarning ishi, o'sha forbunlarning ishi. Odatda qo'g'irchoqni bog'laydi, sochini bog'laydi, ipni bog'laydi. Har birta ipni bog'layotganda o'shani nimadir o'shini tirsin duosini qiladi. O'sha ip o'sha duosi bo'yicha o'sha ipga bog'langan bo'yicha ular bog'lanib o'sha xizmatni qilishga majbur bo'ladi. Qilmasa ular o'zlarining kattalaridan dashnom eshitadi, ulardan kalta yeydi. Shuning uchun shuni qilishadi. O'sha tugunlarni yechib yuborish kerak. Yoinki suvga oqizib yuborish kerak. Yoqmagan yaxshi. Ba'zilar yoqib yuboradi, yoqmagan yaxshi. Uni Qur'on o'qib, suv yoqizib borish kerak. Endi ba'zi bir folbinlar bor, ba'zi bir lo'lilar bor, uyga kirib olib, toza daraxt tomida tomirining tagida bir narsa bor deb da'vo qiladi. Ular odatda o'zi qo'yib o'zi oladi. Siz faqat sezmay qolasiz. U folbinlarga fokuschilar harakat qilsa sezmaysiz-ku. Shuni singari sezmay qolasiz. Chunki jin
insonning ko'zini sehrlaydi. Endi u alohida masala. Jinga nikohlanish emas, mavzusi juda uzun mavzu. Bo'lishi mumkin. Qabristonga ko'madi, o'sha palonchini o'ldirish uchun qiladi. Yo'q, mana katta aqllilar ham bo'ladi. Mana Hazreti Falbun ve cinler hakkındaki alahide kitaplar var. Şunu okup alın size batafsir malumat ki ege bulunladı. Müslümanlar sizin yaşanmasını mı bulundu? Kafir bulundu. Köpçüler hani vardı. Biz Müslümanın cin hakkında gelmesi. Yani cinlerinin varlığı ki işanması Kur'an'daki haberini inkar kıyken bulundu. Onu da insan imandan çıkıp kalırdı. Yani cinge, cinlerinin vahiymesi ki işanması başka gel. Lekin cinin varlığı ki işanması O ya o onda Kur'an'ı inkar kılgan bo'ladi. Kur'an'da mana surada turibdi-ku. Kur'an surası, cin surası, cinler haqida aytib turibdi. Xullas kalam cinler haqida xulosamiz shuki, agar duoni qilib, zikrni qilib yursangiz inshaalloh zarar qilmaydi. Agar Allohning izni bilan biror zararga duchor bo'lsangiz ham uning muolajasi Kur'an bilan duo bilan bo'ladi. Zikr bilan bo'ladi, tamom masalan. Boshqa narsaga demak qaramaslik kerak, boshqa narsaga ko'ngil uzmaslik kerak. Üçüncüsü, cinler cin tekkende ham başka bo'lganda ham insan vahimiga tushmaslik kerak. Cin tekdi desa ham, sizga cin tekib qoldi desa ham, insan inshaalloh Alloh najot beradi, undan meni g'olib qiladi degan e'tiqodda bo'lishi lozim. Jinlarning ichida sahobalar bor. Rasululloh akram alayhi salatu vasallamni ko'rgan sahobalar bor. Ba'zi birlar hozir ham da'vo qilishadi, bitta jinni ko'rgan, ko'rdim sahoba ekan, Rasululloh davrlarida bo'lgan ekan, ko'rgan ekan deydi. Endi vallohu a'lam. Ha, shunaqa gaplar ham bor. Jinlar ham jannatga kiradi. Jin va insoniyat imtihon uchun yaratilgan mahluqlar. Jinlar oldin yaratilgan, ular hozir ham imtihonda. Lekin ular yer yuzidan hukmronlik ularni olib qo'yilgan. O'rniga insonlar yer yuzida hukmron bo'lgan. Ha? Jinlar o'ladi. Jinlar öladi, keyin jinlar juda joni yumshoq bo'ladi deyshadi. O'sha jinkashlarning gapi. Gohida shamolda daraxtga urilib ham o'lib qoladi deydi. Qur'on o'qib dam solsa ham kuyib o'lib qolishi mumkin. Qur'on o'qilgan suvni olib ichsa ham shunda ham o'lib qolishi mumkin. Boshidan quysa o'lib qolishi mumkin. Yo qochib chiqadi yo o'lib qoladi. Jannatda Biz cinlerini kuramız, cinlerimizi kuramayız, şuna kadar sınırlı olur. Öşteki gap var. Sure-i Kerime'nin ahirde Allah Subhanehu ve Teala ayet edin. Alimul gayb fe la yuzhiru ala gaybihi ahada. Allah gaybini egesi, gaybini biluvcu Allah. O'z g'aybini u hech kimga bildirmaydi. Illa manir tadomir rasulin. Illa o'zi rozi bo'lgan payg'ambarlarga bildiradi. Ana demak Illa manir tadomir rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi va min xalfihi rasada. O'zi payg'ambarga g'aybni bildiradi, xohlaganicha bildiradi, hammasini emas. Va uni kuzatuvga ham qo'yib qo'yadi. Toyinki payg'ambar Allohning risolatini qanchalar to'g'ri yetkazyapti, mana buni Alloh subhanahu va taolo o'zi bilib turishi uchun va bandalar huzuridagi barcha narsalarni Alloh ihoda qilib olganini, hamma narsaning adadini Alloh hisob kitobini qilganini insonlar bilishi uchun. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo hamma narsaning hisob kitobini bilib turadi, hamma narsani Alloh o'zi ihoda qilgan. Mana bu haqiqatni, demak, payg'ambarlar bilib turishlari uchun, boshqa insonlar bilishlari uchun Alloh subhanahu va taolo payg'ambarlarga bergan, demak, g'aybdan xabarni berib, undan keyin payg'ambarlarni ham o'zi kuzatuvda ushlab turadi deyiladi. Bu oyatlar nimani anglatadi? G'aybni hech kim bilmaydi, illo Alloh payg'ambarga bildirgancha inson zoti bilishi mumkin. Qolgani esa u yolg'on gap bo'ladi. Jinlarni ba'zi bir naryodan xabar olib kelish, u siz bilan bizga g'ayib bo'ladi u. U uchun g'ayb emas, u borib ko'rib kelgan u.
borib o'zi ko'rgan bo'ladi. Jin surasini ba'zi bir odamlar vasvasa bo'lib, jin surasini o'qisa u o'ladi, bu o'ladi deb shumlanishi ham bor, bu noto'g'ri e'tiqod. Aksincha jin surasi eng katta ruqyalardan hisoblanadi. Jin surasini ham ruqya sifatida o'qiladi.